shuni yutqazsam, sportdan ketaman. Assalomu alaykum O'zbekiston. Shuncha videolar, men o'sha kun Robiya yurgandim zonaga, hech kimga kerak ham yo'q. Men Alloh aziz qilib qo'yibdi, shuncha odamga kerak bo'ldim, alhamdulillah. Kibrlanibdi debdi. Hammasi bitta javob qilib ketaman, lekin men o'zimni oqlayotganim yo'q. Men yutqazdim. Tan olaman. Kibrlanibdi, kibrlanuvchi kun yutqazdi deganlar uchun. Men kibrlanmayman. Men har bitta gapimdan keyin habzatning Alloh xohlasa, inshaalloh degan gaplarim bor. Uni urib taylayman, uni cho'zib taylayman degan gaplarim yo'q. Men iymonimga, qadrimga iymon keltirgan bo'lamanman. Men 3 marta qamalib ham ko'zimga yosh olgan bo'la emasman men. So'raylar. Men nimaga yosh oldim? Meni ko'rib turgan yosh bolalar, onaxonlar meni ko'rib turib, achingan ishonchini oqlay olmaganim uchun ko'zimga yosh oldi. Lekin bir tomondan men juda ham xursand bo'ldim. Men tufayli qimorchilarni Alloh nakazat qildi. Qimorchilarni Alloh nakazat qildi. Bittasi $100,000 tikkan, bittasi oyligini tikkan, bittasi uyini tikkan. O'zi ishonmaganchalik menga ishongan. Sizlar meni bilim bilan turizmga podpitchkim bor. Menga gold xayollaringiz kelsa yo kulashga keladi xayollaringiz, yo moytaga keladi xayollaringiz, to'g'rimi? MMA o'sha to'rtta urdi, turdirib ketdi, ko'rdinglar. Men ishongandim. Men oqlamayman. Inshaalloh u bilan revanch urushaman aprel oyi. Oktagondan so'rayman, revanch qilib beringlar. Aprel oyi revanch urushaman. Agar sportda shundan yutqazsam, revanchga shundan yutqazsam sportdan ketaman. Men sizlarga mana endi va'da berib aytaman. Inshaalloh shundan yutqazsam sportdan ketaman. Men sotilayotgan bola emas.